ko'cha chiroqlaridan ayb topyapti-da, hokimiyat bilan bog'liq masalada u obodonlashtirish hokimiyatga qaraydi. Bularni xo'jayinlari elektr tarmoqlar rahbarini bo'yniga qo'yishyaptiganda, hozirda olib kirib qo'ying xolajonim. Nimalardan e'tiroz bildiryapsiz? Nimadan? Qanaqa nohaqlik? Mana men xo'jayinim shu 7-yanvar kuni chaqirdi, shundan chiqdi. Masalan, bir gaplashalmayapmiz, uchrashish yo'q. Bir narsa berolmaymiz. Mana bolalar bor uyga, qiynalyapmiz. Mana shu holat bo'yicha xo'jayiningizni izlab, oqtarib, xatlarga bordingiz. Faqat hokimiyatga bordik, uyqa viloyat prokuraturasiga ham bordik. Ana qilmayapti-da ichini. Nimadir javob berishyapti viloyat prokuraturasi. Ha, chiqaramiz, oz qoldi. Mana bir hafta qoldi deydi. Bir hafta masalan, mana 2 oy bo'ldi bir haftaga. 50 kundan o'tdi deyapsiz. Bir hafta degani. Assalomu alaykum azizlar. Tahririyatimizga kelib tushgan murojaatlardan biri yana Surxondaryo viloyati Oldinsoy tumanidan. Opamiz aytib o'tdi, xo'jayinlarini nohaq qamalib, qamatib, hatto hokimiyatga taalluqli bo'lgan holatlar yuzasidan, ya'ni ko'cha chiroqlari hokimiyat bevosita obodonlashtirish bilan bog'liq masalalar, ko'cha chiroqlari bilan har xil ko'cha chiroqlaridan ham ayblar topib, ularni xo'jayinlarini bo'yniga qo'ydirishib, har xil kamomatlarni qo'yib, maqsad nima bo'lyapti? Bu bo'yicha bizga ojizmiz. Bularni xo'jayinlari elektr tarmoqlari korxonasi rahbari lavozimida ishlaydi. Hozirda ko'cha chiroqlaridan ayb topyapti-da, hokimiyat bilan bog'liq masalada u obodonlashtirish hokimiyatga qaraydi. Bularni xo'jayinlari elektr tarmoqlari rahbarini bo'yniga qo'yishyapti-kanda, hozirda olib kirib qo'yishdi. Shu masala yuzasidan Onaxonga yuzlandik, hozir onaxon batafsil tushuntirib beradilar nimalar bo'lganligini. Assalomu xolajonim. Nimalardan e'tiroz bildiryapsiz? Nimadan? Qanaqa nohaqlik? Mana men xo'jayinim shu 7-yanvar kuni chaqirdi, shundan chiqdi. Masalan, bir gaplashalmayapmiz, uchrashish yo'q. Bir narsa berolmaymiz. Mana bolalar bor uyga, qiynalyapmiz. Bitta o'g'lim hokimiyat ham eshitmayapti, prokuratura ham eshitmayapti. Bizda emas ayb. Deydi, ular aralashmayapti-da ishqi. Nimadan nosini ayb topolmayapti. Hokimnomani hokim bergan, hokim taklif qilgan shu ishga naloyiqdi. Viloyat hokimi kelgan, faqat ustidan ish ochilsin degan, ish ochilgan bilan bir narsa natija chiqqan yo'qda. Masalan, 50 kun bo'ldi mana, 2 oy. Oltinsoy tumani hokimini kiritgan taqdimnomasiga asosan xo'jayiningiz ishdan boshlayapti. Viloyat hokimi nima o'zimizda hokimimiz taqdimnoma bergan. Shu sababli ana o'tiribdilar da mana 50 kun bo'ldi. 50 kundan beri. Na tergov ham qilmayapti. Bizni hech bo'lmasa garov sifatiga chiqarib bersin tashqariga biz. Garov taqdim qilsalaringiz ham chiqarmaydi. Yo'q, chiqarmaydi. O'zini himoya qilish kerak. Qanchadan beri ishladilar elektr tarmoqlarida? 32 yildan beri ishlaydi. Masalan, birontadan so'rangchi, shu masalan noqonuniy ishlaganmi, shu odam qanday deb so'rasalaringiz o'zlari aytib beradi ishlaydigan xodimlarim. Mana hokimiyat ham hozir qochayapti hokimiyat. Quloq solmayapti. Do'konimiz bor edi, shuni dokumentiga ham qo'l qo'yib bermayapti, yer ajratish qaroriga ham. Qurni qo'yib o'tiribdi bizni. Demak, shuni shim bo'yicha do'konlaring mavjud edi, qarorlaringa qo'l qo'yib bersiz, shuni sotib. Mani do'kon shu qatorda noqonuniy joy deyapti, lekin do'konlarni orasida o'rtasida bizni do'kon. Do'konlaringa men hozir tushunishim bo'yicha qarorga qo'l qo'yib bersa, uni sotasizlar, sotib turib, siz aytishingiz bo'yicha sotib turib, xo'jayiningiz garovga qo'ymoqchimisiz? Shunga ham qo'l qo'yib bermayapti. Yo'q. Qo'l qo'yib bermayapti. Mana qarang, xo'jayiningizni qaysi kuni olib kirib ketgan? 7-yanvar. Eringizni mana xo'jayiningizni shu kungacha ustidan biron bir fuqaromi shikoyat qilib kelganmi? Mana shu holat bo'yicha xo'jayiningizni izlab, oqtarib, xatlarga bordingiz. Faqat hokimiyatga bordik, uyqa viloyat prokuraturasiga ham bordik. Ana qilmayapti-da ichini. Nimadir javob berishyapti viloyat prokuraturasi. Ha, chiqaramiz, oz qoldi. Mana bir hafta qoldi deydi. Bir hafta masalan, mana
İki ay oldu bir haftaya. 50 günde oldu diyeyim size. Bir hafta diyeyim ki. Hocayınızı hakim tağda norma kırışken ne sebep bu? Bilmedim şimdi bana parka transformator verdiğim. Üçü transformator şimdi dol no bir mület vermesi kaydan okuyadı. Şundan iki ay mızara kıkandı. Şu sebeple de şunları tavsiye veriyorum. Hocayınızda topşırıq bergen, bacarmagan. O transformatorda o berdigan. O transformatorda hocayınız o kissasına o beradimi? Davlat kissasına. Davlat beriş gerek. Davlat beriş gerek. Hocayınız o bermagan. O da davlat beriş gerek bergen narsani hocayınız zimmasiga yüklagan. Tushunishim bo'yicha to'g'ri mı? Yo noto'g'ri mı? Doğru. Doğru mu? Hocayınız o bermagan uchun hokim taqdirnoma kiritgan. Shunaqa mı? Aytishlaring bo'yicha. Keyin xo'jayiningiz olib kirib qo'yyapti. Hozirda sud jarayonlarida ko'rib chiqilayotgan ishlari sudda emasmi? Sudga. Sudga kelgan yo'q, tergovda. Faqat ushlab turibdi. Faqat ushlab turibdi. Bu holat bo'yicha biz umid qilib qolamizki, mutasaddilarimiz tumandagi mana bundan oldingi qilib ko'rsatib bergan holatim juda ham ko'plab murojaat, mana shu Oltinsoy tumanidagi holat mana eshitib turdilaring, mana videosi chiqadi. Bu holat bo'yicha ko'rsatib beraman yana to'liq. To'liq formatdagi video taqdim qilaman. Agarda bir tuman mutasaddilarimizdan biri o'z vazifasini sevib, o'zini chin dildan ishlaganda edi, shunaqa murojaatlar murojaatchilarimiz ko'paymagan bo'lar edi. Bu o'rinda biz mutasaddilarimizga yuzdan yana bir bor iltimos qilamiz, holat bo'yicha nima deydi? O'zlarining fikrlarini bildirib turib, alohida e'tibor qaratishlarini shu Oltinsoy tumaniga ham alohida e'tibor qaratishlarini umid qilamiz.